Bismillahirrahmanirrahim. Oldingi darsimizda ayollarga tegishli bo'lgan hayz va nifos va istihoza qonlari to'g'risida gaplashdik. Ular bilan qisqacha tanishdik va ayollarga joiz bo'lmagan, harom bo'lgan ishlarni ham tushuntirdik. Endi esa erkak va ayol o'rtasida bo'ladigan muomalat, ya'ni uzrlik bo'lgan paytda erkak ayoli bilan qaysi paytda birga bo'lish va shunga doir masalalar haqida qisqacha Nurul Izohning sharhi bilan ma'nosini keltiramiz. Avvalo, erkak hayzli bo'lgan ayoli bilan qaysi paytda birga bo'la oladi? Bu to'g'rida Hanafiy olimlarimiz aytadilarki, agar hayz yoki nifos bo'lgan ayolning qon chiqish kunlarining ko'p vaqti o'tgan bo'lsa, g'usl olmasdan ham ayoli bilan birga bo'lish imkoniga ega. Ammo g'usl olgandan keyin birga bo'lishi mustahab. Agar hayz kelish kunlarining odatiy qon kelish kunlaridan oldinroq tugasa nima qiladi? Unda ayoli cho'milmasdan turib eri birga bo'lishligi mumkin emas. Sababi qon o'z vaqtidan oldin to'xtayapti. Ayolning odatiy hayz kunlari to'liq o'tmasa, ayoliga yaqinlashmasligi ma'qul. Chunki odatiy kunlar o'tmaguncha qon qaytarilishi mumkin. Mabodo ayol odatidan oldin to'xtagan qon uchun g'usl olsa va boshqa qon kelmasa, olgan g'usli kifoya qiladi. Qayta olishga ehtiyoji yo'q. Hayzi tugagan ayolning namoz o'qishlik vaqti qaysi paytda kirishligi haqida to'xtaladigan bo'lsak, aytamizki, agar ayolning hayzi bir namozning vaqtida tugasa-yu, lekin namoz vaqti chiqishligiga bir marta g'usl olib, keyin namozni ado etadigan vaqt bor bo'lsa, o'sha namozni o'qishga ulgurmasa, u namozni albatta qazo qiladi. Ba'zi bir ayollar ertalab hayzi to'xtasa, kechqurun borib namozni ado etadi va o'rtadagi namozlarni ham qazo qilinmaydigan namozlardan deb gumon qiladi. Bu esa xato. Hayz qaysi namozda to'xtaganini aniq bilishi va shu paytdan boshlab namozlarni ado etish kerak. Agar bir marta poklanib, so'ngra namoz o'qish vaqti sig'maydigan bir paytda hayzdan tozalansa, unday holatda o'sha vaqtning namozi ayolning bo'ynidan soqit bo'ladi. Shuningdek, Ramazon ro'zasida bo'lsa, o'sha kunning ro'zasini ham tutmaydi. Hayz va nifos bo'lgan ayol kishilar uzrlik davridagi ibodatlardan namozlarni ado etmaydilar xolos. Lekin Ramazon ro'zalarini to'liq tutishadi. Agar uzrlik kunlarga to'g'ri kelib qolsa, o'sha kunlarni qazo qilib beradilar. Shu o'rinda junub bo'lgan erkak va ayollarga qaysi ish joiz emasligi haqida bir to'xtalsak. Chunki yuqorida biz hayzi bor ayollar qilishligi mumkin bo'lmagan ishlarni aytdik va u ishlar bilan junub bo'lgan erkak va ayollarning holi bir-biriga o'xshash. Mana shu uchun bu yerda ham ularni holini bayon qilsak. Demak, junub bo'lgan erkak va ayollar nima qilishligi mumkin emas? Birinchisi namoz o'qishligi mumkin emas. Ikkinchisi Qur'ondan bir oyatni tilovat qilishligi mumkin emas. Uchinchisi Qur'onni ushlashligi mumkin emas. Faqat ustida g'ilofi bo'lsa mayli. To'rtinchisi masjidga kirishligi mumkin emas. Beshinchisi Ka'bani tavof qilishligi harom hisoblanadi. Qiyos uchun yana bir eslatish maqsadida tahorati yo'q bo'lgan erkak va ayol nima ish qilishlik mumkin emasligini bir eslaylik. Birinchisi namoz o'qishlik mumkin emas. Ikkinchisi Ka'bani tavof qilishligi mumkin emas. Uchinchisi Qur'onni ushlashligi mumkin emas. Bunda ham agar g'ilofi bo'lsa, ushlasa joiz. Endi istihoza qoni to'g'risida kengroq tushunishlik uchun quyida ba'zi hukmlarni va umuman olganda ma'zur hisoblangan kishilarga taalluqli masalalar haqida so'z yuritamiz. Istihoza qoni chiqqan ayol bilan ma'zur bo'lgan erkak ham ayol ham hukmi qariyb bir-biriga yaqin.
Shuning uchun ularni bir joyda zikr qilamiz. Birinchisi, istihoza qonini ko'rgan ayol hukmda xuddi doimiy burnidan qon kelib turadigan kishiga o'xshaydi, ya'ni ma'zur kishiga o'xshaydi. Istihoza qoni ayol kishidan namoz o'qishini, roza tutishini hamda eri bilan birga bo'lishni to'smaydi. Faqat eri bilan birga bo'lganda qon oqmay turgan muddatni olimlarimiz tavsiya qilishadi. Ikkinchisi, istihoza qonini ko'rgan ayol va qorni og'rib har zamonda ich ketib turgan kishi yoki siydigini ushlay olmay har zamonda hojatga chiqadigan kishilar, bular hammasi har farz namozi uchun alohida bir marta tahorat oladilar. Uchinchisi, ular bir marta olgan tahoratlari bilan xohlagancha farz va nafil namozlarni o'qishlari mumkin. Faqat keyingi namoz vaqti kirsa, qaytadan tahorat olishlari shart hisoblanadi. 4-chisi, ularning tahoratini buzuvchi narsa keyingi vaqtning kirishligi bo'ladi. Ya'ni tahorat sindiruvchi narsa badandan chiqadigan qon, yiring boshqa narsalar emas, balki boshqa namozning vaqti kirishligi ularning tahoratini buzadi. 5-chisi, o'zini ma'zur hisoblagan erkak va ayol to'yinki quyidagi holat bilan bir xil bo'lmasa ma'zur hisoblanmaydi. Ya'ni ma'zurlik darajasi holati tushuntirilyapti. Ya'ni agar uzrlik bo'lishlik bir vaqt namozni to'liq qamrab olsa, orada bir marta tahorat olib, namoz o'qishlik muddatida uzri to'xtamasa, haqiqiy ma'zur kishiga aylanadi. Lekin bir vaqt namoz ichida tahorat olib, namoz o'qish imkoni tug'ilsa, ma'zurlik holatidan chiqadi. Sog'lom odamning hukmi bo'yicha ish tutadi. Garchi qon kelsa ham, garchi tigidigini ushla olmasa ham, garchi har zamonda ich ketdi bo'lsa ham. Bir namoz, bir tahorat vaqti sig'adigan holat bo'lsa bo'ldi. U ma'zurlik holatidan chiqadi. 6-chisi, agar ma'zurlik sharti to'liq topilsa va har namozda davom etaversa, o'sha namozlarda ma'zurligi saqlanadi. Lekin keyingi namozlarda ma'zurlik sharti topilmay qolsa, demak, ma'zurlikdan chiqadi va sog'lom odam hukmi bo'yicha ibodatini davom ettiradi. 7-chisi, agar ma'zur kishida qon kelishi to'xtamasa va biron bog'lama bilan yoki tibbiy bint bilan bog'lab qonini to'xtatsa, ma'zur hukmiga tushmaydi. Istihoza qoni keluvchi ayollarning hukmi ham xuddi shunday. Qon kelish holatini ichkaridan to'xtatishsa, bo'ldi, ular ham ma'zur bo'lmaydilar. Inshaalloh biz hayz, nifos va istihoza qoni haqida va ma'zur kishilarning holati to'g'risida qisqa lo'nda tushuntirib berdik.